Otaginam. Yana buzildimi? Shu yerda katta bo'lganman-da, kursdoshlar. Ya, o'g'lingiz keldi. Assalomu alaykum, ada. Prezident. Tuzukmisiz, ada? O'tirganda kim turqsa ular. Kursdoshlarim, ada. O'zi kontrakt o'qiysanda menga yana mehmon olib kelasanmi? Xush kelibsizlar, yigitlar. Ota onalar yaxshimi, onanglar? Kiringlar. Fu, buncha chang urdi. Uyinglar buncha kichkina. Kattasi kerakmi? Uyni kattasi kerakmi? Kiraver o'zi kichkinasiga, keyin kattasini ham qilamiz. Omin. Sizlar keldinglar, balo kelmasin. O'zi qachon ketyapsizlar? Ertaga ketamiz a? Dushanba ketinglar. Ha, bular bekorchimi sanga? Ishlari bor. Ertaga ketasizlar, ha? Oyi, o'rtoqlarimga katta gapirib qo'ygandim-da, demzira deb tosh qilib bering. Qilib beraman, o'g'lim. Qo'y ikkidan bo'lsin. Otnikidan bo'lmaydimi? Otniki ham bo'ladimi? Qazi deyapti. Amaki, Yeb boshini. tualet bormi? Yo'q, biz inanib kelayotgan-ku. Ha? Ha, bor, конечно. Ko'rsata olasizmi? Yo'q. Amaki, qatta u? Ha, Xola, jakuzi yo'qmi? Jakuzi nima? Cho'milishga-da. Ha, bizda optava bor. Aptava nima edi u? Optimallashtirgan cho'milish asbobi. Amaki, uzoqmi? Isming nima sani? Nurik. Nurik, sabr qilib yuring. Mana keldik. Mana tualet, kir. Amaki bo'ldi уже foydasi yo'q. Nimaga? Endi ko'proq vlajni kerak bo'ladi xolos. Yur, ketdik. Ertalabgacha boramizmi? Ha, tezroq yursang boramiz. Tinchlikmi, Panji? Kursdoshlaringni olib kelsan, bir tanishib qo'yaylik. Achki, bu yoqqa kel. Yoqqa kel. Achking qimmat ekan, a? Sovg'ami bu? E, bu yoqqa, bu yoqqa kelsan. Uy, tushunmadim. Tushunmadim. Akalarimga telefon qilaman. Tushunmadimmi? Любойga qil. Olyaptimi telefonni? Antena yo'q. Mobiuz emasmi telefoning? Yo'q. Mobiuzni ishlatish kerak, o'shaning uchun. Hozir vodiy shaharlari Namangan, Andijon, Farg'ona, Qo'qonda 5G ishlayapti. Internet uchyapti. Xohlasam bitta urib seni ham uchirib yuboraman. Tushundingmi? Panji! E, assalomu alaykum amaki. Nima mani mehmonlarim jinni qilyapsan? Prosta tanishdik. Tur yo'qol uyingga. Xo'p bo'la. Nima sasiyapti? Sen yuvmadingmi hali? Evel. Qayerdasan, Nurik? Viloyat.